ne bajargan holda yurtimizga o'zga xos professional boks kechasini taqdim etgan kecha tashkilotchisi promoter Shohjahon promoter asoschisi kechaning asosiy jang ishtirokchisi panchiramas Shohjahon Ergashev qarshi olamiz o'ziga xos musiqa sadolari ostida. Qasidasiga Shohjahon Ergashev chiqib keldi. Va endi madhiyalar yana bor.
звучит гимн Республики Узбекистан. Demak, qadirli do'stlar, so'nggi ko'rsatmalarni qabul qilib olyapti Shohjahon Ergashev va jang boshlanish arafasida. Первый боец синий угол. Бойцу 26 лет. Его рост 1,65 сантиметров, вес 62 килограмма ровно. Тренер Хамза Хамиси. Он мастер спорта по боксу, чемпион Танзании, чемпион Африканского Содружества, чемпион мира по версии UBO, профессиональный рекорд, 16 поединков, 13 побед, 10 нокаутов, представляющий спортивный клуб «Вакия», «Танга», «Танзания». IBF chempionlik kamariga birinchi raqamli da'vogar yana bir bayt o'tadigan kechaning asosiy tashkilotchisi asosiy jangchisi Shohjahon Ergashev. Barcha va barchasi tayyor ushbu jang boshlanishiga hamma orzu qilib kutgan. Diqqat bilan Islombek Rahmonov vaziyatni ko'rdi va birinchi raund boshlandi. Oh, darhol chap qo'l zarbasi umuman imkoniyat qoldirmayapti. Boshni balaroq ko'tarish kerak ekanligi uqtirilmoqda tanzaniyalik bokschiga. Chap qo'l, o'ng qo'l zarbasi, uppercut, o'ng qo'lda hook va tanzaniyalik bokschi his qildi. Ertaga ko'ramiz hammasini deb aytib o'tgan edi matbuot anjumanida. Tanzaniyalik bokschi poyla yaptı Shohjahon mana bunday zarbalari bilan quchoqlab olishga majbur bo'lmoqda Salimu Jengo. Karraxta ahvolda u. Himoyadan ham Shohjahon zarbalarini o'tkazadi. Kurash tushib ketdi tanzaniyalik bokschi. Kerak emas, kerak emas. Mana bunday harakat kerak emas. Jang davom etadi. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba. O'ng qo'l hook. Chap beryapti burchakda turib. Jango karaxt ahvolda shu zarbani qabul qilib olgach mo'jallayapti endi Shohjahon poylayapti. Biroz o'ziga kelib olishga harakat qilmoqda Salimu Jango. Chap qo'l yana to'g'ridan yo'llangan zarba va shturm boshlandi. Yana quchoqlab olmoqda. Masofani albatta saqlash kerak. Jango aksincha uni yaqinlashtirishga harakat qiladi.
yaxshi chap beryapti Jango. O'qiyapti hozircha, hozircha albatta. Jojaxonning zarbalarini. Birinchi raundning so'nggi daqiqasi boshlandi. Chap qo'l to'rdan yo'llangan zarba. Va karaxta qo'lda hisob ochilmoqda qadrli do'stlar. Poyladi va yo'q. Yo'q deb aytib o'tmoqda. Hammasi joyida ekanligini ko'rsatyapti Salimo Jango. Supervizorga kelib, lekin referi qaror chiqarib bo'ldi. Supervizorni tinglaymiz. Ochig'i bilmadim. Balki imkoniyat berish kerakdek mana shunday pallada. Zarbani takrordan ko'raylik, keling. Yo'q, so'nggi. Boshqa nuqtadan agar imkoni bo'lsa o'tgan edi zarba. Qalqib ketdi. Qalqib ketdi biroz. Biroz ertaroqdek hozir referi bahslar ketmoqda hozir. Hakamlik stolida Ashoqjahon Ergashev. Supervizor nima deydi? Arena jumbushga kelgan. Arenada. Ammo referi yo'q deb aytib o'tmoqda. Bo'ldi, jang to'xtadi. Jang yakuniga yetdi. Endi aniq supervizor ham qaror chiqardi. Demak, nokaut qayd etiladi. Shohjahon o'zi jangni davom ettirish istagida. Salimo Jangoning draw burchakka borishni so'rayapti. Davom etar ekan referining qarori bekor qilindi supervizor tomonidan. Thank you.
Yok. Songa karar. Yok deb aytib o'tmoqda Shohjahon ham. Albatta ikkala bokschi ham norozi bunday qarorga. Narsiz holat albatta bu yerda endi imkon berish kerak deb mening fikrimcha referi mana shu jangni albatta nokdaun bo'ladi. Bu professional boks havaskorlar o'rtasidagi musobaqa emas. Jarayon yakuniga yetib, referining qarori qoladi, hech qachon o'zgarmaydi. Supervisor vaziyatga aralashgan taqdir da ham. Qadrli do'stlar va bu yerda endi imkonsiz, ilojsiz. Shohjahon Ergashev o'zi juda xafa. Albatta kechani tashkil qilishdan ancha ter to'kdi, ancha mehnat qildi va albatta barchasi muxlislar uchun, ishqibozlar uchun mana shu kecha taqdir etilgan edi va bunday yakuniga yetishini aslo istamasdi. Shohjahon Ergashev nima ham derdik? Referi vaziyatga yaqin edi, nokaut ko'rgan bo'lsa demak u nokaut, ammo qaror qabul qilindi va uni hech kim o'zgartira olmaydi. Baribir kecha ajoyib, keskin, murosasiz bahslarga boy bo'ldi. O'zingiz ham ko'rdingiz, qadrli do'stlar, o'zingiz ham kuzatdingiz mana shu jarayonni. Va Shohjahon Ergashev g'alabasiga hech kim hech qanday shubha qilmayotgan edi, ammo mana shunday jarayon hali hanuz o'zi norozi mana shunday qaror bilan, ya'ni yana bir bor aytib o'taman, muxlislarga jang taqdim etish istagida u ringdan hech ringda qo'lqopini yechkisi kelmayapti, ammo referining qarorini o'zgartirish mumkin emas, qadrli do'stlar, va jang yakuniga yetdi. Baribir kechani ajoyib tarzda o'tmadi deyishga hech kimning haqqi yo'q. Ko'rdingiz, keng murosasiz kechgan janglarni, nokautlarni ko'rdik. Ochkolar bo'yicha qarorlar qabul qilingan holat sizlarning e'tiboringizga havola etildi. Bu bokschilarga emas. Hozir mana shu jarayon, mana shu jarayon. Albatta, hozir umumiy tarzda kuzatamiz jarayonni va jang g'olibi e'lon qilinadi. Jang g'olibi e'lon qilinadi. Mana shu jarayonni kutib qolamiz. Raz va. В этом поединке победу техническим нокаутом одерживает Шахтёр Потомок Тюрмана. G'alaba qozondi Shohjahon. Lekin o'zining mana shunday g'alabasi bilan mamnun emas. Ajoyib kecha baribir sizni bizga taqdim etdi. Shohjahon Ergashev mana shuning uchunga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Shohjahon Ergashev.